Socially Design Academy. Assalomu alaykum. Ismim Bahodir. Bugundan boshlab kun.uz sayti uchun qayta dizayn tayyorlab ko'ramiz. Umumiy kun.uz saytining hozirgi holati quyidagicha. Va bugundan boshlab biz Figma dasturida qayta dizayn tayyorlab ko'ramiz. 3ta jami sahifasi bo'ladi. Ularni hammasini batafsil tayyorlab chiqamiz. Umumiy quyidagi ko'rinishda bo'ladi. E'tibor bersak, hozirgi ko'rinishidan ko'ra ko'rinish jihatdan o'zgartirilgan va foydalanish jihatidan ham o'zgarishlar bor. Xo'p, umumiy ishga kirishishimiz mumkin. Birinchi navbatda oldindan tayyorlab olgan narsalarimizni ko'rib chiqamiz. Bu resurslar qilib alohida frameda berilgan. Birinchi navbatda logotip, aynan shu logotipdan foydalanamiz. Biroz o'zgartirish kiritilgan va quyidagi ranglarni stilga moslab olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni stilga qo'shib chiqishimiz kerak va Inter hamda Blue Next larni o'rnatib olishimiz kerak bo'ladi. Bu shriftlardan dizaynimizda foydalanamiz. Xo'p, birinchi navbatda ranglarni alohida stillarga qo'shib chiqamiz. E'tibor bersak, aynan shu rang kodi bilan quyidagi yozuv nomi bilan qo'shib chiqishimiz mumkin. Shunda bir xil chiqadi siz va men tayyorlagan dizayn. Birinchi navbatda mana rangni ustiga olib borganda bu yoqda plus belgisi bo'ladi. Yonida 4 ta nuqta, ya'ni stil imkoniyati shuni bossak, bu yoqda color styles chiqadi. O'sha yoqdan plus belgisini bosamiz, bu yoqdagi nomiga aynan mana bu asosiy yozuv nomini berib chiqamiz. Create style bosganimizdan keyin e'tibor bersak, alohida stil bo'ldi rang va shu ko'rinishda har bitta rangni alohida stilga moslab chiqamiz. Videoni pauza qilib shu qismlarni bitta-bitta qilib chiqsanglar bo'ladi. Keyin bu shriftlarni fonts.google.com saytidan unutib olishinglar mumkin. Bular mutlaqo bepul shriftlar, shuning uchun shularni tanlab olsanglar bo'ladi. Xo'p, agar hammasini to'g'ri qilgan bo'lsanglar, mana bu yerda color styles qismida alohida biz kiritgan ranglar ro'yxati turadi. Xo'p, bu umuman nima uchun qilindi desa, umumiy dizaynda aynan shu ranglardan foydalanamiz. Juda ko'p foydalanganimiz uchun bu ishimizni tezlashtirib beradi. Agar bitta-bitta rangda kod orqali berib chiqadigan bo'lsak, dizayn tayyorlash vaqti biroz cho'zilib ketadi. Xo'p, umumiy ushbu narsalar bizda bo'lishi kerak resurslarda va shuningdek muddatdan oldin biz layout qo'yib olishimiz kerak. Ya'ni layout grid qismida men oldindan tayyorlab oldim. Aynan shu qiymatlarni berish orqali sizlar ham shu narsa bo'ladi. Ya'ni 12 ta ustun bo'ladi va margin 75 pikseldan, ya'ni ikki chekkadan 75 piksel va oraliq masofalari 20 pikselda. Va shuning bilan birga aynan shu sayt orqali biz o'zimiz uchun kerakli TypeScale'ni chizib olishimiz mumkin. Type-scale.com va shu yoqda kerakli qiymatlarni berish orqali biz TypeScale chizib olamiz va e'tibor bersak, mana bu yoqda to'liq yaxlit son bo'lishi kerak, ya'ni nuqtadan keyingi sonlarni olib tashlab biz umumiy yaxlitlab olib sonlarni kiritib chiqamiz. Kerakli TypeScale'ni chizib olamiz. Xo'p, men aynan shu sayt orqali quyidagi TypeScale'ni chizib oldim va aynan shu razmerlar, ya'ni bu yozuvlarga tegishli yozuvlarda aynan shu razmeri bilan butun dizaynimizni tayyorlab chiqamiz. Shunga e'tibor berib turasizlar. Demak, birinchi navbatda bugungi darsda qaysi qismlarni tayyorlaymiz desa, asosiy qismdagi header qismi hamda pastdagi asosiy yangilik va so'nggi yangiliklar qismini bugun tayyorlab chiqamiz. Demak, ishni boshlashimiz mumkin. Layout ochiq turgan bo'lishi kerak va biz frame razmerini biroz cho'zib qo'ysak bo'ladi. Umumiy frame razmeri 1366x768 bo'ladi. Lekin pastki qismi cho'zilib razmer o'zgaradi. Yon tomonni o'zgartirish kerak emas. Bu xato bo'ladi. Xo'p, demak, birinchi navbatda headerdan boshlaydigan bo'lsak, rectangle olib chizishni boshlaymiz. Chizgandan keyin buni rang razmerini 1366x42 beramiz.
Aniqroq 82 beramiz. Hop. Bu bizde orqa, ya'ni xederda rangi oq bo'ladi. Hozir agar oqda beradigan bo'lsak, orqa fonga aralashib ketgani uchun yaxshi ajrata olmay qolamiz. Shuning uchun vaqtinchalik shu rangni qoladi. Biz logotipni olamiz. Braketin gerekli ma'lumotlarini joylab ketamiz. Logotipimiz rasmiy 1.24 ga 42 bo'ladi, deylik. Buni joylashtiramiz. Shunda e'tibor bersak, tepa va pastadan 20 pikseldan qoladi. Ana endi keyinchalik kerakli ma'lumotlarni kiritib chiqamiz. Hozir logoning ichiga tushib qolgani uchun ko'rinmay qoldi, sababi frame'da tashqarisida turgan edi. Ctrl X qilib qayta tashab oldim. Ana endi e'tibor beramiz, enter shriftida turadi va holati regular holatida i razmeri bizda 18 pikselda turadi. 18 pikselda aynan shu type scale'ga moslab oldik, ya'ni boshqa bundan tashqari razmerni berishimiz mumkin emas. Ana endi bu drop down bo'ladi, shuning uchun biz kerakli ikonkani aynan Tabular Icons saytidan olishimiz mumkin. Bu yoqda kerakli qidiruvni amalga oshiramiz, delete down. Shu yoqda biz uchun kerakli ikonkani kopiya qilib olib, bu yoqqa tashlaymiz. Razmeri 24 pikselda bo'ladi. E'tibor bersak, hozir yozuvga nisbatan ancha qalin bo'lib ketdi. Bu dizaynda xato ko'rinadi. Masofasini birinchi 5 piksel qo'yamiz. Undan keyin ichidagini qalinligini bir yoqdan o'zgartirishimiz mumkin, deylik. 1 piksel berib ko'ramiz. 1 piksel kamlik qildi. 1.5 piksel bersak, menimcha normal holatda. Ana endi rang berish qismiga keldik. Bu yoqdan birinchi rangimizni tanlaymiz, ya'ni asosiy yozuv. Kelasiga ham shuni ishlatamiz va markazlab olamiz ikki chekkadan. Hozir yaxshi balans bo'lmadi, shuning uchun bitta tepaga ko'tarib qo'ysak bo'lar ekan. Umumiy kelasini guruhlab olishimiz mumkin va guruhlashdi. Bo'lim shu qismiga e'tibor berib ketamiz, ya'ni layerlar bilan tartib bilan ishlamasak ancha bizga muammo bo'lishi mumkin. Shuning uchun har bitta bo'limni tartiblab ketishimiz kerak bo'ladi. Keyingisini masofasi 40 pikselda deylik, bu bo'ladi. Bundan masofalarni saqlab qolishimiz kerak, ya'ni har bittasiga 5 pikseldan bo'ladi. Bu ikkala yozuvni belgilab, mana chap tomonga tekislab qo'yishimiz kerak, o'rtada bu qo'ygan ekan. Ana endi bundan yana bitta kopiya olib, keyingisini qo'yib chiqamiz. Masofalari 40 pikseldan bo'lishi kerak. Media alohida bo'linmagani uchun drop down kerak emas. Buni angroq qilib olsak bo'ladi. Bularni uchalasini guruhlab qo'yib, menyu deb nomlab qo'yishimiz mumkin. Ana endi menyuni biz xetrimizga joylab olamiz. Masofalarni bir xilda qilib oldik, i bunga nisbatan masofasi 80 piksel bo'ladi. Ana endi bu o'ng tomondagi qismlarni tanlab olishimiz kerak. Birinchi navbatda bu yoqda qidiruv ikonkasimizga kirib olishimiz kerak. Search aynan shu ikonkadan foydalanamiz. Bu yoqqa tashlasak, ma'lum ikonka bilan bir xilda bo'lishi kerak qiymatlari, ya'ni 24 pikselga 24 piksel hamda buni ichidagi qalinligi, ya'ni bu ikkitasi 1.5 pikselda bo'lishi kerak. Ana endi buni rangini o'sha asosiy qora yozuvimizga o'tkazib olamiz. Hidramizni markaziga joylaganimizdan keyin endi boshqa bo'limni qo'yishimiz mumkin. Buni bitta kopiya olib yoniga tashlayman. Buni nomini o'zbek tili, ya'ni til tanlash imkoniyati bilan imkoniyatini qilib qo'yamiz. Masofasini 20 pikselda beramiz. Ana endi keyingi qiladigan ishimiz o'ng tomonida valyuta kursi ko'rsatib o'tilishi kerak. Va e'tibor bersak, valyuta kursi hamda bu imkoniyatlar bir-biriga bog'liq emas. Shuning uchun orada bitta ajratuvchi rektangle chizib olsak bo'ladi. Hop, razmerini taxminan tepa pastidan 20 pikseldan qo'yamiz.
bo'lsa 20 pikseldan bo'ldi, faqat sal qalinga o'xshadi menga. 1 piksel qalinlikda bersak mancha yetadi. Ana endi ularni sal chaproqga surib qo'yib, valyuta kursini tayyorlashni boshlaymiz. Xuddi shunaqa tekstni olib yozib yozdim, katta harflar yozish kerak. Endi buni qalinligini semibolta beramiz. Bundan bitta kopya olib, aynan qancha valyuta kursligini kiritib o'tamiz. Mana deylik, taxminan yozaman. 8. Xo'p, bu USDga nisbatan yaxshiroq kontrast bo'lish uchun qalinligini regularga o'tkazib qo'ysak bo'ladi. 5 pikseldan orasini qildik. Ana endi yana bitta ikonkaga joylaymiz, ya'ni valyuta kursi ko'tarildimi yoki tushdimi, aynan shu narsani ko'rsatib beruvchi. Buning uchun davonda yozib, bironta ikonkadan foydalanishimiz mumkin. Misol uchun mana ikonka yaxshi ekan, ya'ni tushganini ko'rsatadi. Xo'p, biz umumiy dizaynimizda aynan shu qalinlikdan foydalanganimiz uchun Tablar icons o'zidan bu narsani to'g'rilab olsak bo'ladi. Mana, ya'ni keyingi safar sketchat qilganimizda, ya'ni kopya olganimizda aynan shu qiymatlar bilan tushadi. Hozir bitta-bitta qilib chiqish ozgina vaqt oladi. Shuning uchun hozirdan aniq qilib oldik. Buni oraliq masofasini 5 pikselda beramiz. Selection color'dan bu yoqdagi rangni boshqarishimiz kerak, ya'ni qo'shimcha rang. Bu kerasini ko'xlab valyuta deb nomlab qo'yishimiz mumkin. Ana endi yana bitta valyutadan kopya olib, dollar, endi rublni ham qo'yib ketishimiz mumkin. Masofalar to'g'rilab qolish kerak, 5 pikseldan qoldim. Buni ham bitta qiymat berishimiz mumkin. Buni oraliq masofalari 20 pikseldan turibdi. Buni ham 20 piksel qo'yamiz. Mana endi bu hammasini alohida belgilab, Ctrl G tugmasini bosib. Qo'shimcha imkoniyatlarni nomlab qo'ydim, layoutimizga ham moslab qo'yishimiz kerak. E'tibor bersak, umumiy eng tepa qismi tayyor bo'ldi, faqat orqa fond rangini ana endi oq o'tkazib qo'yishimiz kerak. Ammo yo'q, orqa fond deb nomlanganini qildik. Ana endi kategoriyalar bu drop-down ochiladigan qismini tayyorlaymiz ana endi, ya'ni aynan ushbu qismni. Bitta orqadagidan kopya olib turaman va rangini orqa fondni ikkinchi orqa fondga o'tkazaman, ya'ni qo'shimcha orqa fond. Bu yoqdan yozuvni kopya olib, bunga tashlab turaman. Hozir aynan barchasida turgani uchun buni aktiv holatdaligini ko'rsatib chiqamiz. Ya'ni semi bold holatida bo'ladi. Razmeri hozir 76 pikselda turibdi, aynan shunchalik. Pastida rektangle chizishimiz kerak, faqat birinchi qiladigan ishimiz razmerni 15 pikselga o'zgartirib olishimiz kerak. Ana endi o'zining razmeri bilan bir xilda qilib rektangle chizamiz, qalinligini 2 piksel beramiz. Nimaga aynan 2 piksel deyilsa, mana bu yozuvga nisbatan to'g'ri bo'lishi uchun rangini brand ko'k rangimizda beramiz. Buni ham rangini brand rangida berib olamiz. Oraliq masofasini 5 pikselda qilamiz. Chiziqcha pastga tegib turadi shunda va tepadan masofasi. Pikselda pastdan ham 20 pikselda qilsak bo'lar ekan. Ya'ni 58 piksel bo'ldi. Bunda endi nomini pastga tushirib qo'yamiz. Xo'p, bundan bitta kopya olaman. Buni bir boshqa bo'limga o'tkazamiz. Deylik O'zbekiston. Buni endi qalinligini regularga berib,
ikinci dereceli qo'shimcha yozuvga berib qo'yamiz, masofasini 40 pikselda beramiz. Kerakligicha bo'limlarda nomini kiritib chiqishimiz mumkin. Hop, e'tibor bersak, men kerakli bu kategoriyalarni yozib chiqdim. Ana endi bu umumiy kategoriyalarni kichikdan markazga joylashtirishimiz kerak. Undan oldin layerlar bilan ishlab olamiz. Bu kelasini belgilab accept deb yozib qo'ydim. Umumiy hammasini belgilayman. Orqadan kerak tanjildan tashqari va shunda kerakli markazga qo'yishimiz mumkin. Ya'ni kerakli joyga. Umumiy guruhlab turaman vaqtinchalik o'rtaga moslashib turib, bir xilda bo'ldi. Mana 183 ga ana endi angrup qo'ysak bo'ladi. Endi umumiy orqadan kerak tanjil bilan belgilab menyu deb nomlab qo'yaman. Ana endi tepadagi qismiga tekislab olgandan keyin ikkalasini belgilash nomi tepadagini qo'yib olishimiz kerak ekan. Buni belgilagan guruhlagandan keyin tepa qism deb nomlab qo'ydim. Ikkalasini ham guruhlab qo'yib, header deb nomlab qo'yaman. Ana endi hozir bitta ishga tushirib ko'rsak bo'ladi. Bizda qanaqa natija bo'lganini, ya'ni qanaqa dizayn tayyorlaganimizni ko'rib olish uchun ko'rib turganimizdek kerakli dizayn tayyorlandi. Ana endi pastki qismlarni tayyorlab chiqishimiz kerak. Ya'ni hozir qiladigan ishimiz aynan mana bu qismini tayyorlashimiz kerak. Xo'p, birinchi navbatda rasm golden ratio holatida bo'lishi kerak. Buni qanaqa tayyorlaymiz? Bitta bundan kopiya olinadi. Umumiy bundan ham kopiya olib, bu ikkita to'rtburchakka tekislab olsak, mana bu golden ratio rasmlarida bo'ladi. Umumiy buni guruhlab olganimizdan keyin rasmlarini bilib olsak bo'ladi. Ya'ni 372 ga 558 buni aylantirib turib. Mana shuncha ustun ustiga tayyorlab olamiz. Hozir ozgina mana bu yerda rasmlar buzildi. Biz alohida rectangle chizib buni to'g'rilab olsak bo'ladi. Ya'ni bu hozir aynan 3 ta rectangle bo'lgani uchun muammolar kelib chiqdi. 907 pikselda bo'lishi kerak. Hop, yangilik va hozir adashib ketdik. 604 piksel bo'lishi kerak ekan. Chunki biz aylantirganimiz hisobiga joy almashib qolgan ekan. Mana hozir to'g'ri bo'ldi. Ana endi kunuz saytiga o'tib bironta yangilikni tanlab, aynan o'shandagi rasmlardan foydalanishimiz mumkin. Misol uchun mashina olib turaman. To'g'riroq rasmini copy image qilib olishimiz mumkin. Impiyodan rectangle ustiga tashlaymiz. Tayyor bo'ldi. Hozir bu qaysi kategoriyaga tegishliligini ko'rsatib turuvchi qismini tayyorlab olamiz. Buning uchun rectangle olib taxminan chizib olamiz. Buni rangini qora rangda berib 50% opacity beramiz. Undan keyin biz blur bersak bo'ladi. Ya'ni background blur beriladi va buni taxminan 15 pikselda bersak menimcha yaxshi chiqsa kerak. Burchakka tekislab olgandan keyin nomini yozamiz, aynan qaysi kategoriyaga tegishliligini. O'zbekiston. Buni 12 pikselda beramiz. Bu yo'ldan hamma harflarni katta harfda yozib qo'yishimiz mumkin. Xo'p, masofalarni qanaqa beramiz desa, yigirma pikseldan bersak menimcha yetarli. Har tomonda 21 pikseldan beriladi. Faqatgina pastiga 22 piksel beramiz. Nima uchun deyilsa, pastida maxsus kategoriyani bildirib turuvchi rectangle bo'lishi kerak. Buni rangini qo'shimcha brand rangi deb berib qo'yamiz. Xo'p, umumiy guruhlab olganimizdan keyin buni nomini kategoriya deb nomlab qo'yaman. Burchakka qo'yib qo'yaman. Xo'p, keyingi qiladigan ishimiz bu yangilikni sarlavhasi ko'rsatilishi kerak. Hozir e'tibor bersak, yozuv ustiga logotip tushib qolishi mumkin.
Çünkü ozgina buni nazaroq qilib turib, kontrol bilan tortib olsak bo'ladi. Faqat razmerini eslab qolishimiz kerak. Ya'ni 100 piksel bo'lishi kerak. Buni tortganimizdan keyin to'g'rilab 600 to'r qilib qo'yishimiz mumkin. Mana 600 to'r bo'ldi. Logotip pastroqda qolib ketdi. Hop, yana bitta rektangle chizaman. Ya'ni bu aynan sarlavha turadigan hudud bo'ladi. Aynan mana bu rektangle bilan bir xilda bo'lishi kerak. Qora rangni berib 50% opacity beriladi. Undan keyin effects bo'limidan background blur 15 pikselda beriladi. Xo'p, endi nomini yozib olishimiz mumkin. Bitta nomini men kopya qilib oldim. Tekstni olib chizamiz. Bundan bu imkoniyatni o'chirib qo'yishimiz mumkin. I razmerini 29 pikselda beramiz. Masofalarini to'g'rilab 20 pikseldan berib chiqamiz har tomonga. Hozir e'tibor bersak, 3 pikselga 3 qator bo'lib ketdi. Biz yangilik 2 qator bo'lishi kerak har doim. Shuning uchun 3 ta nuqta qo'yib, 2 qatorga moslab qo'yishimiz mumkin. Aynan shuna qilamiz va endi e'tibor bersak, bu yoqda qator orasi ancha yaqin bo'lib qolgan, bu o'qishga qiyinchilik tug'dirishi mumkin. Shuning uchun deylik, ko'proq beramiz. Misol uchun 40 piksel berib ko'ramiz. Bundan ham kattaroq bersa bo'lar ekan. Taxminan 43 piksel berdim. Ana endi pastdagini -16 qilib to'g'rilab qo'yishimiz mumkin. Ya'ni shu holatda 20 pikseldan hamma joyda bo'ladi. Umumiy bu yoqqa qo'yamiz. Yozuv hamda orqadagi rektangle gruppa qilib olib yozuv deb nomlab qo'yamiz. IP'dan umumiy yangilikni guruhlab asosiy deb nomlab qo'yishimiz mumkin. Qani endi qiladigan ishimiz masofasini 40 pikselda qilib olib bu yoqdagi so'nggi yangiliklar qismini tayyorlab olishimiz kerak. Hop, demak kirishamiz. Birinchi navbatda rektangle chizib olib aynan ustunlarga tekislagan holatda chizib chiqamiz. Buni rangini qo'shimcha orqa fonga berib olamiz. Bu yoqda endi tekst yozib so'nggi yangiliklar deb qo'yaman. Buni bu next shriftda beramiz. I rang razmerini 18 pikselda beramiz. Yani endi yoniga bitta dumaloq chizib olishimiz kerak. Buni razmeri 7 pikseldan bo'ladi. Ya'ni bu bo'limligini anglatib turadi. Ya'ni yozuvni ham biz boshqacha berishimizdan asosiy maqsad uni bo'lim ekanligini ko'rsatib turish. Hop. Bu tayyor bo'lgandan keyin 5 piksel qilib qo'ysak bo'lar ekan, ko'payib ketibdi. E'tibor bersang, yozuvni eng tepa qismiga moslab qo'yamiz. Umumiy buni guruhlab olishimiz mumkin. Keyin buni markazga joylab olamiz. Aynan yozuv o'rtada bo'lishi kerak. Tepadan masofasi 20 pikselda bo'ladi. Mana endi nomda yangiliklardan ajratib turuvchi bitta rektangle chizib olishimiz mumkin. Razmerini 2 pikselda berib, rangini oqda beramiz. Mana endi kerakli yangiliklarni kiritib ketishimiz mumkin. Yana bitta ko'rinish saytiga o'tib, bironta yangilik olamiz, masalan, mana. Tekst olib yozib chiqamiz. Bu bunaqa fonti bo'lishi kerak emas, ya'ni o'qishga qiyin, osonroq, oddiyroq shriftda beramiz, ya'ni enterda. Enter. Xo'p, razmerini 15 pikselda beramiz.
5 medium holatda deb beramiz va bu ham 3 qator bo'ladi. Masofasi 20 pikselda tepadan ham. Xuddi o'sha boyiga narsani qilamiz. Ya'ni masofasini 20 piksel qo'yganimizdan keyin birinchi chap tomonga tekislab olamiz, keyin şu tartıpta 3 katorga aylantırıp koyuşumuz mümkün. Hop, rengini bunu kora rengide veremem. Tepede yeni ise kok rengide verişimiz gerek. Yani bright rengide. Hop, bunu delineyaj kanca buladı değilse. Kopayıp etti. 22 piksel namca yeterli. Yaxşı buldu. Yani indi tepedeyi kaçan koyulgenliğini koyup çıksak bitti yangilik tayyor bo'ladi. Yani bir de tek solu olup bunga vaqt kiritamiz. Aynan qachon bo'lganligi. Yani bugünden kiritib qo'yishimiz mumkin. Bunu auto holatida qoldirsak bo'ladi. Regular holatiga o'tkazamiz. Rangini 2 darajali rangga o'tkazamiz. Ana endi qiladigan ishimiz Tumblr icon sizingga o'tib time deb qidirib beramiz. Imyodan ikonkani yuklab olishimiz mumkin. Ikonka hozir 24 pikselda bo'lishi kerak emas. 16 pikselda berilsa ham yetadi. Çünkü aynen yozuvga moslab qilishimiz kerak. Bu yoqda e'tibor bersak, ikonka ozgina qalin ko'rindi. Shuning uchun ichidagilarini belgilab 1 piksel qalinlikda bersak, ancha yaxshi bo'ladi. Rangini ham 2 darajali rangga o'tkazib, masofasini 5 pikselda qilamiz. Eng markazli olamiz. Uni ko'rqlab qo'yamiz. Ana endi qiladigan ishimiz masofalarni to'g'rilab, tepadan 5 piksel bo'ladi, i buni joyini almashtirib qo'yamiz. Buni endi umumiy guruhlab turib, yangilik deb nomlab qo'yishimiz mumkin. Bundan kopiya olib qolganlarni ham qo'yib chiqamiz. Aynan 20 piksel masofada qo'yishimiz kerak. Ana endi bitta pastiga button yasab yuborsak bo'ladi. Buttonimiz rectangle to'g'rib chizamiz. Xo'p, ana endi buni rangini brand rangida berib, faqat opacity'sini kamroq qilamiz. Bo'limga o'tish deb nomlab qo'ydim. Ibn qalinligi medium holatida beramiz. Masofalarini to'g'rilab qo'yishimiz kerak. Umumiy buni hajmi 52 piksel berilsa yetadi. Shunda masofalari 15 pikseldan bo'ladi atrofiga. Rangini ko'kda berib qo'yamiz. Xo'p, bo'limga o'tish yonida bitta ikonka qo'yib qo'yishimiz mumkin. Bu yoqqa right deb yozdim. Kerakli ikonkani qo'shimiz mumkin. Masalan, mana shu yaxshi ekan. Yoniga tashlab qo'yaman. Rangini ko'k rangda berib, masofasini 5 pikselda qilamiz. Hozir buttonni o'rtaga joylab olishimiz kerak. Birinchi navbatda mana 94 pikseldan tushdi. Endi buni 5 pikselda qilib qo'yamiz. Yoki bo'lmasa umumiy ikkalasini markazga joylasak yaxshiroq bo'lar ekan. 79 pikseldan tushdi. 15 pikseldan umumiy buni guruhlab olaman. Buni eng pastga tushirib qo'yaman. Hozir rang biroz o'zgarib qoldi. Nimaga deyilsa, layout o'chirib tursam ko'rinadi. Ya'ni biz bunga opacity berganimiz uchun orqadagi xalaqit berdi. Shuning uchun buni ko'tarib qo'yishimiz mumkin. 2 piksel masofa qoldirsak
bu ajratuvchi vazifasini bajarib turadi. Xo'p, so'ng yangiliklar qismi tayyor bo'lgandan keyin umumiy guruhlab qo'yib, nomlab qo'yishimiz mumkin. Shunda bizda frameimizga e'tibor bersak, resurslarni yopib turaman. Asosiy hamda header bo'ldi. Mana bu frame ichiga kirmagan ekan, kirgizib qo'yamiz. Header'ni tepeye ko'tarib, Google'ni ko'taramiz. Shunda e'tibor bersak, ancha tartibli holatda turibdi. Bitta ishga tushirib ko'radigan bo'lsak, biz uchun kerakli natija chiqdi va bugun shu joyda to'xtab turamiz. Keyingi videolarda aynan davomiy qismlarini tayyorlab chiqamiz. Ozgina cho'zilib ketdi, sababi har bitta qismini alohida uchun turib ko'rsatishga harakat qildim, lekin keyingi darslarda umumiy bir xil narsa takrorlangani uchun ancha tez bo'ladi degan umiddamiz. Xo'p, e'tiboringiz uchun rahmat. Socially Design Academy.